Mahalla, tinchlik va osoyishtalik poydevori, ahillik va hamjihatlik, ma'rifat va tarbiya qo'rg'onidir. Mahallaga berilgan bunday yuksak ta'rif uni zimmasidagi mas'uliyatning yuki na qadar zarvorli ekanligini ko'rsatadi. Shu jihatdan mahallalarda kutubxonalar tashkil etish g'oyasi fuqarolar yig'inlarining tarbiya maskaniga aylantirish uchun qo'yilgan navbatdagi qadamdir. Bugun Do'stlik tuman Mevazor mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan mahalla kutubxonasi ham aholi va kitobxonlar uchun madaniyat, ma'naviyat maskanlaridan biriga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Endilikda bu yerda nafaqat murojaat bilan kelgan fuqarolar, keksayu yosh aholi, balki mahalla ro'parasida joylashgan maktab o'quvchilari ham darsdan bo'sh vaqtlarida mahalla kutubxonasida kitob mutolaa qilib, ma'naviy savodxonligini oshirmoqda. Hozirda Xudoyberdi Tuxtiboyev 5 bolali yigitcha degan nomli kitobini oldim. Asar yozuvchilari badiiy kitoblarni juda yaxshi ko'rib o'qiyman va men istagan kitoblarning hammasi bu yerda mavjud ekan va prezidentimizga yana katta rahmat aytib qolaman. Aytish joizki, mazkur mahalla kutubxonasida turli janrdagi 650 dan ortiq kitoblar mavjud bo'lib, bu esa aholining kitobga bo'lgan ehtiyojini qondirmoqda. Bunday shart-sharoitlarga ega bo'lgan mazkur kutubxonadan mahalla aholisi minnatdor bo'lmoqda. Bizning Mevazor mahallamizda yoshlar uchun, aholi uchun kutubxona yaratildi. Bundan oldin bunaqa kutubxona ham yo'q edi, mahallamiz ham chiroyli emas edi. Prezidentimizning tashabbusi bilan mahallamiz ham yangi bo'ldi, kutubxona ochildi. Bu kutubxonada hamma yoshlar uchun, aholi uchun bolalar adabiyoti deysizmi, detektiv asarlarimi, elektron darsliklarimi hammasi mujassam. Men shu mahallada yashayman. O'zim 13-chi maktabda boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Bo'sh vaqtlarimda kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Men izlagan Tohir Malikning Shaytanat asari shu yerda bor ekan, oldim, bo'sh vaqtlarimni o'qiyman. Kitoblar va kutubxonalarga bo'lgan talab hech qachon yo'qolmaydi va kitoblar inson ongining ma'naviy yetilishida eng muhim manba bo'lib qolaveradi.